Kurulus jarayoni ketyapti. 9ta yonma-yon xonadonlarimiz bor. Har biri 1.6 sotix. Binoimizning kvadraturasi bo'lsa 250 kvadrat. Podval birinchi va ikkinchi qavatlarimiz. Uyimizning fasad qismi to'liq bitirib beriladi. Ya'ni hammasini fasadi bir xil bo'ladi va eshik romlarimizni fasad qismidan hammasi qo'yib beriladi. Bu yon tarafimizda ham ko'cha, ya'ni bu zakriti dvor bo'ladi. Kottejni garadogimizda ikki yon taraflama ko'cha bo'ladi. Joylashgan joyi yangi Toshkent postidan shunda 400 metr kirganimizda o'ng qo'limizda. 9ta kottejimizdan uje 3tasi sotildi, 6ta donasi hozir sotuvda bor. Hozir men sizlarga bittasini planirovkasini ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Uyimizga kirib kelishimiz bilan chap qo'limizda bitta zalimiz joylashgan. O'ng qo'limizda bo'lsa bitta spalnamiz joylashgan. Keyingi xonamiz bo'lsa bu yana bitta xonamiz. Agar xohlasangiz bitta xonamizni hol, bittasini spalna qilib foydalansangiz bo'ladi. Bu yon tarafimizda bo'lsa obshiy sanuzelimiz birinchi qavatimiz uchun, keyingi xonamiz bo'lsa bu qishki oshxonamiz. Shunda yonida orqa hovli, bu orqa hovlimizda yozgi oshxona qilish uchun joyimiz qoldirilgan. İkinci qavatimizda 4ta razdelni xona. O'ng qo'limizda bitta yotoqxonamiz joylashgan. Birinchi yotoqxonamiz. Keyin bu yon tarafda obshiy sanuzelimiz, shunda yonida bo'lsa ikkinchi yotoqxona ota-onalar uchun mo'ljallangan o'zini ichida sanuzeli bo'ladi. Keyingi xonamiz bo'lsa bu uchinchi yotoqxonamiz bolalar uchun mo'ljallangan. Va shunda ro'parasida bo'lsa yana bitta yotoqxonamiz, bu ham bolalar uchun mo'ljallangan. O'rtada balkonimiz bor. Balkonimizdan vidi va qurilishimizni hozir men sizlarga ko'rsatib o'taman. Mashi yil oxirigacha to'liq topshirib beriladi. Garadokimizni ko'rayotganlaringizda ishlar qizg'in ketyapti va yana zo'r tarafi 1-2 oyga bemalol bo'lib to'lashga ham olsangiz bo'ladi. Ya'ni ozgina pul yetmasa 1-2 oyga rasturochka ham qilib berishadi. Mana shu telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Bizani nomimizdan murojaat qilasizlar.